Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun 18-iyul sanamiz. Sovuq, issiq darajamizda. Xullas, shu. Temperatura вообще dahshat. Arada bitta ko'raylik deyapmiz. Issiq вообще baland akalar. Topolmaysizlar. Bugungi sanamiz shu. И bo'ldi, akalar, mana sovuq. Endi yechinib qo'yinglar, do'stlar, ko'zinglarni oldi. Bular ham bor, toshga chiqqanlardan gap turib ketdi. Ko'rasizlarmi? Mana. Toshga chiqqanlar qo'yib ketdimi, zalga chiqqanlarga o'xshab ketdimi? Qaranglar, protancha o'rni. Opa. Yomon tagiga kirib ketdimi suvga? Bu nima? Bunaqa suv tagiga kirmadimi?